Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilik yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi qonuni va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati Kengashining shaharsozlikda nogironligi bo'lgan shaxslarning ehtiyojlarini ta'minlash hamda barcha ijtimoiy infratuzilma obyektlarini ulardan moneliksiz foydalanish uchun moslashtirish to'g'risidagi 2022 yil 21 oktyabrdagi 415 sonli qarori mazmun mohiyat xususida. Xo'sh, ushbu qonun va qaror bilan tizimga qanday yangiliklar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Uchtepa tuman adliya bo'limi boshlig'i Bobur Ishniyozovni taklif etganmiz. Bobur aka, xush kelibsiz. Bobur aka, dastlab Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi 798 sonli qonun mazmun mohiyati haqida suhbatlashsak, mehnat shartnomasini bekor qilishda qanday yangiliklar bor ushbu qonun bilan? Yangi tartibda qabul qilingan mehnat kodeksi 2023 yil 30 apreldan boshlab kuchga kiradi. Unda bir qator o'zgarishlar bor, xususan o'sha mehnat shartnomasini bekor qilishda ham bir qator yangiliklar ko'rsatilgan. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksining 155-chi moddasida aynan mehnat shartnomasini bekor qilish tartiblari keltirilgan. Bu o'sha tartiblardan birinchisi taraflarning o'zaro kelishuvi ko'ra. Bu o'zaro kelishuv amaldagi mehnat kodeksida aynan yoritib alohida modda sifatida ko'rsatilmagandi. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksida taraflarning kelishuvi qay tartibda bekor qilinishi, qay tartibda o'sha taraflarning kelishuviga oid mehnat shartnomasini bekor qilishni tartibi ko'rsatib o'tilgan. Taraflar kelishuviga ko'ra bu yangi ko'rinishda, ya'ni taraflarning o'zaro kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasini bekor qilish taraflarning yozma shakldagi kelishuviga asoslanadi. Bunda o'sha o'zaro mehnat shartnomasiga qo'shimcha kelishuv shaklida rasmiylashtiriladi va mehnat shartnomasini bekor bo'layotgan sana va o'sha muddatlar aniq ko'rsatib o'tilishi kerak. Shuningdek, o'zaro muddatli mehnat shartnomasini muddatdan oldin bekor qilishda nestoyka to'lash bu mehnat kodeksiga yangitdan o'zgartirish kiritilyapti. Ya'ni muddatdan oldin mehnat shartnomasi bekor qilinganda ish beruvchi hamda xodimni o'zi ham o'sha nestoyka to'lash masalalari ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, bunda mehnat shartnomasini bekor qilishda ish beruvchini bir tomonlama tashabbusiga ko'ra bekor qilishda o'sha yakka tartibda tadbirkor tugatilishi yoki o'sha ish beruvchini boshqa uni muassisi yoki ta'sischisi qaroriga asosan bekor qilingani mehnat shartnomasini bekor qilish shaklidagi o'zgartirish kiritilgan. Bundan tashqari o'sha bunda ogohlantirish muddatlari ham aniq qaysi holatda belgilanishi, qaysi holatdan necha kun oldin ogohlantirish berilishi lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Misol uchun o'sha ish beruvchini yoki muassisni qarori bilan o'sha tashkilot tugatilganda yoki o'sha shtatlarni qisqarishi natijasida xodimlarda o'sha mehnat shartnomasi bekor qilinganda o'sha kamida 2 hafta oldin ish beruvchi tomonidan ogohlantirilishi lozim. Mehnat shartnomasini bekor qilishdagi xodimning imtiyozlari ham bormi? Bu nimalardan iborat bo'ladi? Mehnat shartnomasini o'sha bekor qilishda xodimda imtiyozlari, ya'ni masalan 2 hafta oldin ogohlantirilganda masalan umuman mehnat shartnomasi ish beruvchining tashabbusiga ko'ra bekor qilingani, ya'ni sakrashini bo'lganda o'sha ogohlantirish muddati davomida unga aynan oylik ish haqqini to'lab berilishi, bundan tashqari o'sha ishdan bo'shatish nafaqasini to'lanishi va o'sha oylik ish haqlari to'lanishi kechiktirilganda ma'lum bir kompensatsiyalar to'lash aynan ushbu kodeksda keng yoritilgan holatda ko'rsatib o'tilgan. Mehnat nizolarini hal qilishda yangi mehnat kodeksi qay tartibda belgilanyapti endi? Mehnat nizolarini hal qilishda sud tartibida ko'plab tushunmovchiliklar bo'lardi. Shaxsan o'sha adliya organlarini vakolati bor yo'qligi yuzasidan ko'plab nizoli holatlar vujudga kelgan. Umuman mehnat nizolarini sud orqali hal qilishda yangilik kiritilgan, ya'ni bunda o'sha sudga murojaat qilish subyektlari biroz kengaygan. Birinchisi o'sha xodimda o'zi, uni vakillik organlari yoki o'sha kasab uyushmalari yoki bandlik mehnat munosabatlari vazirligi yoki uning hududiy organlari, shuningdek prokurorlar tomonidan xodimni manfaati sudga murojaat qilish mumkin edi. Amaldagi tahrirda, yangi tahrirdagi kodeksda aynan o'sha qonunchilikda belgilangan holatlarga ko'ra adliya organlari ham xodimlarni manfaatida sudga da'vo arizalari kiritish mumkinligi aynan belgilab berilgan. Bu o'sha bugungi kunda sudga murojaat qilish subyektlarida adliya organlari qo'shilganligi yangilik sifatida baholanadi. Yangi mehnat kodeksiga asosan dam olish vaqti va mehnat ta'tili tartibi qanday belgilab berilyapti? Yangi mehnat kodeksiga ko'ra dam olish kunlari o'sha amaldagi mehnat tartibiga ko'ra belgilangan aynan kunlar, masalan uchun 1-yanvar yoki 8-mart, 21-mart va hokazo amaldagi mehnat tartibida belgilangan o'sha dam olish kunlari. Bundan tashqari yangi mehnat kodeksiga ko'ra qanaqa o'zgartirish kiritilyapti dam olish kunlariga? Dam olish kunlari misol uchun odatda yakshanba yoki 5 kunlik ish kunlarida ishlaydigan xodimlar bo'ladigan bo'lsa, shanba kunlariga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha dam olish kuni o'zi amalda ishlamaydi o'sha kun, lekin dam olish kuni sifatida ham o'tib ketardi.
Yangi tartibdagi mehnat kodeksiga aynan shu norma kiritilgan, ya'ni mabodo ishlamaydigan dam olish kunlariga to'g'ri kelgan taqdirda, masalan aytaylik 1-yanvar yakshanba kuniga to'g'ri keladigan bo'lsa, keyingi ish kuni dam olish kuni sifatida belgilanadi. Masalan, 1-yanvar yakshanbaga to'g'ri keladigan bo'lsa, dushanba kuni dam olish kuni sifatida hisoblanadi. Bu o'sha mehnat ta'tillarini hisoblashda ham bu kun hisobga olinmagan holatda hisoblab chiqiladi. Mehnat kodeksida mehnat ta'tillariga oid ham bir necha xil normalar kiritilgan. Bunda asosiy ta'til amaldagi mehnat kodeksiga ko'ra 15 kun belgilangan bo'lsa, yangi tahrirdagi mehnat kodeksida 21 kun hisobida belgilangan. Ba'zi bir holatlarda savol tug'ilishi mumkin. Masalan, men davlat organlarida ishlaydiganda 24 ish kunida mehnat ta'tili olaman. Bu holatda qanaqa 21 kunmi degan miqdorda o'sha jamoa shartnomasiga qaraladigan bo'lsa, amaldagi hozir mehnat kodeksi bilan 15 kunlik asosiy ta'til va jamoa shartnomasiga asosan qo'shimcha 9 kunlik yoki o'sha texnik xodimlar bo'ladigan bo'lsa 3 ish kunidan iborat qo'shimcha ta'tillar olgan. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksi aynan o'sha asosiy ta'tilni 15 kun emas, balki 21 kun qilib belgilanyapti. Bunda qo'shimcha ta'til o'sha jamoa shartnomasiga asosan ish beruvchi tomonidan, masalan, agar 9 kun beriladigan bo'lsa, 30 kunlik mehnat ta'tili hisoblanadi. Bu qo'shimcha ta'til o'sha ish beruvchi tomonidan belgilanadi va mehnat kodeksiga aynan kiritiladi. Bundan tashqari o'sha xodimlarni muddatdan oldin chaqirib olish, ya'ni ish beruvchi tomonidan o'sha ish zaruratiga ko'ra xodimlarni chaqirib olishda ham bir necha o'zgartirishlar bor. Misol uchun oldin o'sha xodimni ixtiyoriy vaqtda chaqirib olish mumkin, faqat xodimning roziligi edi. O'sha norma aynan mehnat yangi tahrirdagi mehnat kodeksiga kiritilgan ixtiyoriy vaqtda xodimni chaqirib olish ko'rsatilgan. Bunda asosiy talab qilinadigan narsa xodimni yozma roziligi hisoblanadi. Ya'ni xodim o'sha mehnat ta'tili davomida ishga chaqirtirib olinayotganda o'zi yozma roziligini ko'rsatishi lozim. Bundan tashqari mehnat ta'tillarini ham qismlarga bo'lish ham bir necha o'sha qismlarga bo'lishdi. Aynan ko'rsatib o'tilgan. Bunda bir qism, ya'ni mehnat ta'tilini qismlarga bo'lib foydalanganda bir qismda o'zi 14 kundan kam bo'lmasligi aynan belgilab berilgan. Ushbu qonun bilan kompensatsiya to'lovlari haqida ham yangi normalar belgilab berilyapti-da. Ushbu mehnat kodeksida qanday normalar bor? Kompensatsiyaga oid yangi mehnat kodeksida bir yangi normalar kiritilgan. Misol uchun o'sha ish beruvchi tomonidan xodim o'sha sakrashaniga tushib bo'shatilgan taqdirda unga nisbatan to'lanadigan to'lovlar oldin 2 oylik nafaqa puli, undan keyin ishdan bo'shatish nafaqasi va agarda xodim mehnat bandlik munosabatlarida bir oyda hisobda turgan bo'lsa, unga o'sha 3-oy uchun ham to'lovlar to'lash nazarda tutilgan. Bunda o'sha ishdan bo'shatish nafaqasi o'rtacha oylik shaqqi miqdorida ko'rsatilgan. Yangi tahrirda mehnat kodeksida aynan o'sha ishdan bo'shatish nafaqasi o'rtacha oylik shaqqidan ko'p miqdordaligi aynan belgilab berilgan o'zgarish sifatida. Xodimga intizomiy jazo qo'llash tartibi xususida ham ma'lumot bersangiz. Intizomiy jazo turlari o'sha hozir amaldagi mehnat kodeksining 181-182 moddalariga asosan tartibga solinadi. Ya'ni bunda intizomiy jazo turlari 3ga bo'linadi. O'sha hayfsan ish haqqini 30% yoki jamoa shartnomasida belgilangan bo'lsa 50% miqdorda jarima jazosi, bundan tashqari mehnat shartnomasini bekor qilish. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksida nimalar o'zgartirish kiritilgan? Aynan bunda o'zgartirish kiritilgani o'sha xodimdan unga intizomiy jazo chorasi berilganda aynan qaysi xatti-harakati uchun unga intizomiy jazo berilganligi, undan o'sha tushuntirish olinganligi va hokazolar. Bundan tashqari buyruq bilan xodimni tanishtirish majburiyati ham aynan ish beruvchiga yuklatilgan. Bunda 3 kunlik muddatda xodimni buyruq bilan tanishtirish lozim. Bunda agar o'sha xodim buyruq bilan tanishishdan bosh tortgan taqdirda o'sha guvohlar yoki xolislar ishtirokida o'sha dalolatnoma tuzilgan holatda o'sha bosh tortganligi ko'rsatib o'tilishi kerak. Bundan tashqari agarda o'sha intizomiy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 3 kun ichida o'sha xodimni tanishtirmagan taqdirda xodim intizomiy jazo chorasi qo'llanilmagan hisoblanishi ham belgilangan. Kompensatsiya ko'rinishida aytdim, yangiliklar sifatida o'sha ishdan bo'shatish nafaqasiga to'liq to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ishdan bo'shatish nafaqasida ham yangilik kiritilgan, ya'ni bunda xodimni ish stajiga qarab ishdan bo'shatish nafaqasi to'lanishi lozim. O'sha adliya bo'limiga bugungi kunda o'sha kelayotgan murojaatlarning asosiysi ko'p qismi o'sha mehnat nizolariga oid murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha xodimda ya'ni ishlar jadvali qisqarishi natijasida, ya'ni amaldagi mehnat kodeksi 100-modda 1-qism 1-bandiga ko'ra bekor qilinganda, odatda ishdan bo'shatish nafaqasi to'lovi to'lanmaydi. Bu o'sha sud tartibida yoki adliya bo'limlari tomonidan taqdimnoma kiritish tarzida undirib beramiz. Bunda o'sha aynan mehnat kodeksining 67-moddasidan nazar tutilgan bo'lsa-da, o'sha aynan qisqagina band sifatida ko'rsatib o'tilgan, ya'ni ishdan bo'shatish nafaqasi hisoblanishi lozim deb yangi tahrirdagi mehnat kodeksida aynan bu qismlarga bo'lib berilgan, ya'ni ish stajiga bog'liq sifatida ko'rsatilgan. Misol uchun 3 yilgacha ish staji bo'lgan taqdirda u ishdan bo'shatish nafaqasi o'rtacha oylik shaqqini 50% miqdorida yoki 3 yildan 5 yilgacha bo'ladigan taqdirda 75% miqdorida, 5 yildan 10 yilgacha bo'ladigan bo'lsa 100 yoki 10 yildan yuqori
bo'ladigan bo'lsa 150% miqdorda o'sha ishdan bo'shatishni o'rtacha oylik shaqqidan kelib chiqqan holatda to'lanishi aynan bu yoqda bandma-band sifatida ko'rsatilgan. Bundan tashqari xodimga oylik shaqqini to'lashda agar muddatlar kechikadigan taqdirda, masalan, uchun aynan xodimga oylik shaqqi ishlagan oylik shaqqini to'lash muddatlari aniq belgilangan. O'sha muddatlar kechikkan taqdirda o'sha ish beruvchi tomonidan qo'shimcha kompensatsiya ham to'lanishi lozimligi aynan yangi mehnat kodeksida yangicha tartib qilib belgilangan. Shuningdek, yangi mehnat kodeksida yangi tartib, yangi norma kiritilgan. Bu xizmat tekshiruvi. Xizmat tekshiruvini o'tkazish odatda tashkilotlarning o'zaro o'sha yuqori turuvchi tashkilotni eng yuqori turuvchisining buyrug'iga asosan tartibga solingan nizomlar asosida amalga oshiriladi. Yangi mehnat kodeksi aynan xizmat tekshiruvini o'tkazish tartibi bo'yicha aniq normalar belgilangan. Bunda xizmat tekshiruvini o'tkazish uchun nima asos bo'ladi? Xodimni o'sha noqonuniy xatti-harakatini sodir qilganlikda gumon qilish uchun faktlar yoki fuqarolarning arizasi, bundan tashqari xodimda ish beruvchiga yetkazilgan zarar borligini tasdiqlovchi faktlar bo'lgan taqdirda ish beruvchi tomonidan o'sha xizmat tekshiruvini o'tkazish to'g'risida buyruq qabul qilinishi mumkin. Xizmat tekshiruvini o'tkazish to'g'risida buyruq qabul qilganda uni o'sha komissiya ko'rinishida ham o'tkazish mumkin. Komissiya tarkibi aniq belgilangan bo'lishi lozim. Komissiya tarkibiga kimlar kiritilmaydi? Aynan o'ziga nisbatan xizmat tekshiruvi belgilangan xodimni o'zi, bundan tashqari ish beruvchi, ya'ni buyruqni qabul qilgan mansabdor shaxs va ishdan manfaatdor bo'lgan yoki kimdir o'sha xodim ustidan ariza bergan taqdirda o'sha ariza beruvchi shaxs aynan komissiya tarkibiga kiritilmasligi lozim. Shuningdek, xizmat tekshiruvini o'tkazish muddati aynan belgilab berilgan. O'sha bunda 15 kun. 15 kundan tashqari agarda qo'shimcha o'sha o'rganish tekshirishlar lozim bo'lgan taqdirda yana bir oygacha cho'zilishi mumkin. Bundan tashqari o'sha xodim tomonidan unga shunday huquq berilgan, mabodo o'sha komissiya a'zolari, ya'ni buyruq chiqarilgandan so'ng o'sha komissiya a'zolari tasdiqlangandan so'ng o'ziga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazilayotgan xodim bilan buyruq tanishtirilishi lozim. Bunda agar xodim komissiya a'zolari tarkibida o'ziga o'sha rad qilish asoslari yetarli bo'lgan komissiya a'zosi bo'lgan taqdirda buni o'sha rad qilish bo'yicha ariza berilishi ham mumkin. Bundan tashqari xodimni xizmat tekshiruvi o'tkazish vaqtida aynan ishdan chetlatib turish tartibi ham belgilangan. Ya'ni agarda xodim tomonidan xizmat tekshiruvini o'tkazishga monelik qiladigan, to'sqinlik qiladigan harakatlarni sodir qilish yoki shunday harakat sodir qilish mumkin degan o'sha faktlar bo'lgan taqdirda xodimni o'sha xizmat tekshiruvini o'tkazish muddatiga agar 15 kun bo'lsa 15 kun yoki keyinchalik 15 kunga surilsa 1 oylik muddatda ishdan vaqtinchalik chetlatib turilishi lozim. Bunda o'sha ishdan chetlatib turilganda aynan ishdan chetlatib turilgan kunlariga nisbatan o'rtacha oylik shaqqi saqlangan holatda o'sha oylik shaqqi to'lab berilishi lozim. Xizmat tekshiruvi natijasi o'sha dalolatnoma ko'rinishida shakllantiriladi. Bunda xodimni ham tushuntirish xati olinishi lozim hisoblanadi xizmat tekshiruvi natijalariga ko'ra. Bobur aka, so'zimiz avvalda Oliy Majlis Senati Kengashining shaharsozlikda nogironligi bo'lgan shaxslarning ehtiyojlarini ta'minlash hamda barcha ijtimoiy infratuzilma obyektlarini ulardan moneliksiz foydalanish uchun moslashtirish to'g'risidagi 2022-yil 21-oktyabrdagi 415-sonli quruv qarori qabul qilinganligi xususida ma'lumot bergan edikda, shu haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, bu nimalardan iborat? Oliy Majlis Senati Kengashining o'sha aynan qarorida shaharsozlik normalarida bu nogiron bo'lgan shaxslarni ma'lum bir bino inshoot yoki ma'lum bir infratuzilmalardan foydalanishda ularni o'sha o'zlarini ijtimoiy holatidan, sog'liq holatidan kelib chiqqan holatda bemalol foydalanishlari uchun aynan normalar ishlab chiqish yoki obyektlarni ularga mutanosib ravishda foydalanish hisoblanadi. Misol uchun o'sha nogironligi bo'lgan shaxsdan, misol uchun aytaylik, yurolmaydigan shaxs nogironlik aravachasida o'tiradi. Uni zinadan chiqish imkoniyati mavjud emas. Aynan o'sha zinada uni chiqishiga mo'ljallangan alohida yo'lak bo'lishi kerak. Ya'ni ijtimoiy soha obyektlarida, misol uchun metroda yoki o'sha avtobuslarga chiqishda aynan unga mo'ljallangan ko'rinishdagi qurilmalar yoki zinalarda ham aynan nogironlar bo'lgan shaxslarni yurishga mo'ljallangan qulayliklar bo'lishi lozim. O'sha Senat kengashini o'sha qabul qilgan qarorda aynan bu narsalarga qattiq e'tibor qaratilgan. Misol uchun o'sha metrolarda ko'zi ojiz bo'lgan shaxslarni foydalanish uchun aynan belgilarni yo'qligi yoki nogiron bo'lgan shaxslarni foydalanish uchun qulay imkoniyatlar yaratilmaganligi yuzasidan o'sha o'rganishlar o'tkazilgan va buni natijasi o'sha qarorda aynan ko'rsatib o'tilgan. Misol uchun 2022-yil 1-dekabrga qadar monitoring o'tkazish belgilangan. Bunda o'sha umuman shaharsozlik obyektlarida nogironlarni o'zaro foydalanishi, moneliksiz foydalanishi uchun imkoniyatlar bor yo'qligi yuzasidan
normalar ya asosan to'g'ri qurilgan yoki qurilmaganligi, o'sha imkoniyatlar bor yo'qligi yuzasidan monitoring o'tkazish belgilangan. Bundan tashqari o'sha nogiron bo'lgan shaxslarni obyektlardan foydalanishga qulay imkoniyat yaratish uchun 2022-yil 15-dekabrga qadar chora-tadbirlar belgilanishi nazarda tutilgan. 2023-yil 1-yanvargacha bo'lgan muddatda O'zbekistonda barcha bino inshootlarida o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarni kirib chiqish uchun monolik harakatlantirish yuzasidan qulay imkoniyatlar yaratish bo'yicha chora-tadbirlarni belgilash ko'rsatilgan. Bundan tashqari o'sha 2023-2025 yillar mobaynida o'sha mikroavtobus, avtobus yoki o'sha jamoat transportlarida foydalanganda nogironligi bo'lgan shaxslarga qulay sharoit yaratgan holatda xaridlarni amalga oshirish va avtobuslarni ham aynan shunga mo'ljallangan holatda to'liq yangilash ko'zda tutilgan. Bundan tashqari o'sha yangilanayotgan binolar yoki ta'mirlanayotgan binolarda ham aynan nogironligi bo'lgan shaxslarni foydalanish uchun qulay bo'lgan shart-sharoitlarni belgilash, bundan tashqari o'sha bino inshootlarini loyiha smetalarini, umuman loyihalarni kelishishda nogironligi bo'lgan shaxslarga qulay sharoit yaratilgan yoki yaratilmaganligi jihatidan o'sha ekspertizadan o'tkazilgan holatda tahlil qilish ham aynan o'sha senat qarorida ko'rsatib o'tilgan. Rahmat, Bobur aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Asl tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun Uchtepa tuman adliya bo'limi boshlig'i Bobur Ishniyozov bilan O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi 798 sonli qonunning mazmun mohiyati, shuningdek Oliy Majlis Senati Kengashining 2022-yil 21-oktyabrdagi 415 sonli qarori mazmun mohiyati xususida suhbatlashdik. Biz shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.